Chaqiring keliningizni, charchoqda chiqaraylik, dada. Uyatmaysizmi mana shunaqa gaplar gapirgani? Qanday uyataman, alla aytsin, uxlab oling. Dada, qutqaring! Xudoyim, nima balo bo'ldingiz? Turing! Eh, balo bormi beshikda? Nima balo qilyaptidingiz beshikni ichida? Diskoteka qilayotgandim, issiqda ahvolini ko'ryapsiz. Salqinga qochdim. Jonimni qotili dadam so'rasa, men mana shu yerda bo'laman. Bolaji begim. Sleepy baby, day is done. Voy, voy, Shukrullo, o'g'lim, nima bo'ldi yana? Помогите, помогите, помогите! Ye! Voy, nima qilyapsiz buni ichida? Помогите! Voy bolam. Voy bolam, isitdingizmi, bolam? Voy, qanani ofat kelin. Помогите! Voy. Ishonavering dada, mendan nevara kutmang. T'écoutes la plaque, Marie-Sonne, ça décoiffe. Endi men nima degan odam bo'ldim? Bog'cha bolam menga uylansa-ya. Ular men bog'cha opa hammasi cho'tki bo'ladi. Voy, ha, ha, birga bog'chaga borib kelib yuraverasizlar-da. Yo'q, ketaman uyimga. Endi eskiga ketasizmi? Bo'lar ish bo'ldi, jonim. Siz bog'chaga borishingiz o'yla, Erjon. Yoqimli ishtaha. Menga ovqat qani? Uyingizda ovqat berishmayaptimi, Shukrullo? Siz bilan uyda gaplashamiz, opajonim. Voy, kech qolib ketdim yana. Yaxshi, siz yolg'iz bor ekan. Voy, roditellarim kechda qolib ketdi-da bolalarim. Kim o'ynadingizmi, jonim? O'zingiz o'yinchoqlaringiz bilan o'ynatmang, suv hayoti. E, o'yinchoqlarimni berib turaymi? E, akajon, haliyam yosh bolasizda. Kartamga pul tushdi, jonim. Nechiga? Sizga qanaqa pul tushadi? Bolalarni pulidan, jonim. Oyligimga xarajat qilamiz, kiyimlar olib beraman, oshganiga sizga pampers olamiz. O'zingdan katta uylan sen mazada. Dadajon, твой сын meni нервный qilib qo'ydi. Bu uyda kim erkak? Oh, Nima o'lyapsiz, o'g'lim? Sharmandani kalabrassa qilib tashladingiz-u. Dada, keliningizga ayting, problemamga aralashmasin. Natashaxon, jon kelin, problemasini o'zi hal qilib olsin. Dadajon, bu yirtiq ishton problemasini бумага ga artib qo'ydim. O'zim olib tanlayman. Sizdan xafa bo'ldim. Почему, Natashaxon? I love you. Aldamen. Anjolina aldamaydi, iri suvda. O'g'lim, bir kun adashib ko'timni o'pib olmasangiz bo'ldi. Dada, yana meni qo'yyaptimi? Sizni poylashni foydasi yo'q-u. Dadam cho'ntagidan sekin pulni olamiz. Хорошо. Trend bo'layotgan suvlarni ichamiz. Oma kelin, siz ham chichib yuboryapsiz-da. Извини, dadajon. Dada? Qachon uxlashingizni ayting. Nimaga? Keliningiz menga umid bilan erga tekkan. Ну да. Ha, men nima qilyapman sizlarga? Oy, кошмар! Девушка xon bo'lib qolaveramanmi? Kelavering, jonim. Voh, dada, men baxtimni topdim. Kimiga qarab keldingiz? Men sizni yangi keliningizman, dadajon. Men bobidan ekanmi? Qaydan tovuq oldingiz? Novvoyxonadan tovuq oldim dada. Qo'lidan ish pish keladimi bu kelinni? Nima bo'lyapti? Yorvoraman. O'g'lim, yaxshi qizga o'xshaydi ekan, a? Mehnatkashgina ekan, a? Men sizga yomonroq kelamidim. Voy yo'q dadajon, betingizga o'xshab qatib ketdi-yu yer jonivor. Ничего, ничего. Dadajon, o'g'lingiz nishoni qayerda? Ha, nima bo'pti kelin? Bajarib qo'yibdi. Oilaviy sirlarni dadamga aytmang jonim. Ha, bu yangilik emas. Dada, men sharmanda qilmang keliningiz oldida. Siz ham yo'qoling uyimda. O'g'lim, bekor qildingizda mas ishni. O'zi normalniy kelin keluvdi bu uyga. Men ham sog'inchni boshladim dada. Jonim, men ham o'zgardim, o'zgasiga ketmadim. Baxtimizga rahmat bo'ling dada. Oq fotiha bering, dadajon. Ehe, bu qiz bechorani holati abgoru. Ha, sizga chapillasa bo'ldi ekanda. Yuragim endi uniki dada. Qaytib bering o'g'limning yuragini. Unaqa qilmanglar. Yaxshimi? Assalomu Qalbimga so'roqsiz keltiryapman, nima tushunmaysiz dada? Men shunaqa tushunmaydigan tulchuk bo'lib qolganman-da. Ha ketyapsiz dada. Jicha siqilib kelay. Gap bo'ldi kelin. Meni jiyanim kecha shahardan keldi. Senlarkida emasmi? Meni yo'q de, yo'q deng, so'yvoradi bilsa. Yo'q, yo'q, biznikida emas ekan. Nima qara? Suvagingni alohida, go'shingni alohida, nampichkani beva xotinlarga arendaga berib yuboraman. Ha, ja, oson ekanda. Dada! O'chiring ovozingizni. 5 yildan beri dadangizman. Mana qassobni chalg'itib turaman, yo'qoting mani u qizni. Qo'shni, mo'ylovingizga oq tushibdi. Yoshligimda ko'p siqishib yuborgan uydagilar. E, meni ham yoshligimda uydagilar qo'shnini bolalariga taqqoslab siqishib yuborgan. Chachimni oqarib ketgan, bo'yab yuribman-da men. Soching qop-qora-yu. Nima aldayapsan? Mana, mana bo'yab yuraman xinaga, e. Nima men sizni aldab? Ey, bo'pti. Men uyga ertaga mol so'yishim kerak. Qaytib bu ishingizni qilmang bo'ptimi? Siz dada, duxingizga mangladingiz. E, ko'p gapirmang, boring, ishtonimni olib chiqing. Dada sizga yangi robot kelin olib keldim. Qayerdan olib keldingiz o'g'lim? Xitoydan olib keldim dada. E, o'g'lim, ha bu ha, rostakam odamga o'xshaydi-yu bu. Yo'q, bu robot xotin. Uydagi hamma ishlarni qiladi. Assalomu alaykum dadajon. Alaykum assalom. O'g'lim, Ha? uyda как раз ishlar ko'payib ketibdi. Men bozorga borib kelaman. Kelin, ketdik. Xo'p bo'ladi dadajon. Dada, nima qilyapsiz? Ketish zamon qoladi. Non tayyor dadajon. Ha, bo'pti kelin. Tez-tez qimillang. Yana bir qop unga non qilishimiz kerak. Kuyib qolsa men nima qilaman dada? O'zi robotmi bu? Yo meni yana aldayapsizmi? Aldamayapman, robotni ham joni bor dada. Jonim. Eee. Bilib qolishiga oz qolyapti men ketaveray jonim. Sevgimiz uchun kurashmaysizmi? O'g'lim, meni ham sizga sovg'am bor. Tararara. Assalomu alaykum, ona qizim. Aya, aya, siz nima qilyapsiz bu yerda? Aya dema, haromi aya dema. Qaysi biring tursigimi kiyding? Men emas dada. O'zing cho'milaver uka, men ketdim. Ha, bo'pti. Ukangga yaxshiroq qara. Xo'p bo'ladi dada. E, anavini obto'ga ilib quritib qo'y, bo'ptimi? Kech payt oshim bor. O'chir muzikani. Issiqda yoqmayapti. Diskoteka qilyapmiz dada. Unaqada turbalaring qani? Biz sizga striptizmizmi dada? Dada issig'i yondiryapti-ya. Menga bilinmayapti, o'g'lim. Dada, sovqotyapsizmi? Nimaga, o'g'lim? Ustingizdagi to'n jonivorni yechib yuboring. Qimirlagan sari sassig'i chiqyapti. Ha, bo'pti. Ma, mol uyga olib kel. Dada, xona uyda bizga nimadir demoqchi. O miltillab turganimi? U bobez yonidagi bobezi bobosi. Hammamiz ashekka boramiz. E, siz ham eshitdingizmi ana ovozni? Borar joying shu yer. Meni chaqirishyapti yo'q. Pishdim, уже tayyorgarligim ko'rishim kerak. Qol, azizim.